بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Qisqaroq munosabat bildirish uchun jonli muloqotga kirishyapmiz. Asosiy jiddiy mavzularimizni Alloh nasib qilsa kechroq bir suhbatlashamiz. Munosabat, ba'zi munosabatlar bor, hali tagiga yetilmagani uchun qisqaroq ishora qilib o'tib ketaman. Bu bizni imomlarimiz to'g'risida, ba'zi imomlarimizni ishdan olinganligi, sababi hali ochiqlanmaganligi haqida munosabat bildirishimiz o'zimiz ham zarurat deb bildik, lekin aniq ma'lumotlarimiz yo'q. Odatda idora, diniy idoraning ishlash sistemasi qonuniy asoslari bor, o'zlarining nizomlari, tartiblari bor. U nizom asosida bildirish bildirar inshaalloh. Keyin undan keyin asl haqiqatlar inshaalloh yuzaga chiqsa o'rtoqlashamiz. Shuning uchun bu munosabatni chala deyapman. Chaladigi informatsiyam yo'q menda. Kutyapmiz, balki xudo xohlasa bu masalalar bo'yicha yaxshilik bo'lsa kerak. Ularni o'rnini almashtirish rejasi bo'lishi mumkin yoki boshqa bir rejalar bo'lishi mumkin. Bu haqida ma'lumotimiz chala yarim bo'lganligi uchun o'zimizdan bir gap gapirib olishdan tiyilib turibmiz. Lekin bu mavzuni kuzatuvdamiz. Ikkinchi mavzu, kechagi suhbat bo'yicha Ankara kabobda Nobel mukofoti to'g'risida gapirgan edim. Va u suhbatimni eshitgan xolis bizga muhabbati bor yaqin do'stlarimiz, birodarlarimiz nima haqida gapirganimni yaxshi bilishadi va uni to'g'ri qabul qilishdi. Turibdi to'laligicha va o'sha suhbatda e'tibor bergan bo'lsanglar, xoinlar haqida gapirdim. Odatdagidek ba'zi ismlarni aytdim. Bulardan bittasi Turkiyada yurgan sharlatan, asl ismi sharlatan uni, meni bilishimcha. U faqat nom qo'yib olgan, Abdurahim Shoshi deb. Abdurahim Shoshi uni laqabi. Asl ismi, meni bilishimcha, sharlatan. Buni yetkazib qo'yamiz. Unga nisbatan uni xoinligi, musulmonlar uchun zarar kunanda, xavorij tushunchadagi takfiriy bir jirkanch, kimnidir xizmatida yurgan yaloqxo'r inson ekanligini aytdim. Va yana bu Shvetsiyada yurgan Dilobar Erkinzoda degan bir o'sha ayol ismiga, ayol xilqatiga, latofatiga isnod keltirib yurgan ayolning xiyonati to'g'risida va bular xoin odamlar ekanlari to'g'risida va gapirish mobaynida aytdimki, Nobelning oxirgi yillardagi namoyandalari siyosiylashib ketdi. O'sha Malali Yusufzay degan qiz haqidagi gapga biroz ishora qilib o'tdimda, keyin o'sha xoinlarga, Shvetsiyada yurgan, Amerikada yurgan osonlik xoinlarga, xususan bu Turkiyada yurgan Abdurahim Shoshiga o'xshagan xoin, aniq musulmonlar uchun, millat uchun, mamlakat uchun xiyonat ko'chasiga kirgan odamlarga murojaat qildim. Nobel olmoqchimisanlar, xiyonat qillaring, bir mamlakatni sotlaring, qaysidir mamlakatga borib shuni amalga oshirlaring, sallagan beradi dedim. Qiziqligi qarangki, aynan o'sha xiyonat hadafi ko'rsatilgan odamlar o'zlaridan hadafni chalg'itish uchun bizni gapimizni kesib, diniy qo'mitada rais o'rinbosari birodarimiz Nuri Imonning gaplarini olib, bizni unga qarshi qo'ymoqchi bo'lishyapti. O'zlarining ichki razolatlari, dunyo qarashlarini bizga ihola qilishmoqchi. Mana bu shunaqa odam deyishmoqchi. O'shanga buni munosabatini bildirib qo'yishimiz kerak. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam yolg'onchilik to'g'risida og'ir qattiq hadislarni aytganlar. O'zlari haqidagi hadislarda mutawatir hadislar bor. Man kadiba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Buxoriyda 4 ta kelgan, Muslimda 4 ta kelgan, turqlari alohida. Bu hadisni
80 dan oshiq sahoba rivoyat qilgan hadisni. Va yana aytganlarki, al-kizbu alayya laysa ka kizbi ala ahadin deganlar. Menga nisbatan yolg'on to'qish deganlar boshqaga nisbatan yolg'on to'qishdan xavfliroq, xatarliroq o'xshamaydi bunga deganlar. Bu payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga yolg'on to'qishlik oddiy bir insonga yolg'on to'qishlikdan ustun turadi. Nimaga? Rasululloh degan sifat bilan hadis to'qilsa, dinga ta'na bo'ladi. Dinga ta'na qilish oddiy bir ko'chadagi bozorchining gapiga ta'na qilishdan ustun turadi. Men payg'ambar alayhissalomni o'rnidagi odamman degan da'vo yo'q bu gapimdan. Ma'noni tushuntirish uchun hadisdan olinadigan foydalarga buni misol keltiriladi. Men gapirdim buni, xoinlarning nomini ham aytdim. Abdurrahim Shoshi degan asl nomi sharlatan bo'lgan bolaga sen xoinsan dedim, xiyonatini isboti o'zi isbotladi. Meni gapimni kesib boshqa uchun aytilgan neo jadidchilar bor. O'zlarini islomdan ustun qo'yadigan, biz aql bo'yicha topamiz, vahiyni nima keragi bor deydigan va dahriylar bor, g'arbparastlar bor. O'shalarga nisbatan men aytdimki, Nobel bilan belgilanmaydi mukofot. Bir insonning, bir mamlakatning rivojlanishi Nobel bilan belgilanmaydi dedim. Odamlar xiyonat qilganligi uchun ham Nobel oldi, olyapti. Siyosiy o'yinlarga hadaf bo'lyapti dedim. Shuni kesib tadlis qilgan, tadlis. Hadis istilohidagi mudallisga tushmasa-da, lekin tadlisga tushadi. Jumlalarni kimga aytilganini kesib olib, boshqa odamga yo'naltirish. Mana shu ularning xiyonati. Abdurrahim Shoshiyni xiyonati sijilli, tasjilli isbotlandi. O'zining sahifasida shuni qo'ygan va ba'zi Telegram kanallar, mana O'zbek video Telegram kanali qo'ygan ekan, sahifasiga qo'yganda men ularga murojaat qildim. Ular darrov menga chiqishdi adminlari bildirish olishdi mendan va o'sha kesib montaj qilingan meni gapimni boshqa tomonga yo'naltirib, o'zining xiyonatini bekitish uchun boshqa tomonga hadaf ko'rsatgan xoinlarning qilig'ini sog' bo'lsin, o'zbek video adminlari to'g'rilab qo'yishdi. Ya'ni Abror Muxtor Aliyning gapiga montaj qilib xiyonat qilishdi deb qo'ydi. Xoin Abdurrahim Shoshiy kabi xoinlar fosh bo'ldi. Ey musulmon, ey millatdosh, ey qondosh birodarim, ko'zingizni oching. Facebook tarmog'ida faoliyat yuritayotgan kimlargadir o'zining nomusi vijdonini pulga sotib xizmat qilayotgan Abdurrahim Shoshiy profili xoin. Isboti topildi buni, isbotlandi. Mana kechagi gapimni kesib boshqa ular haqida Yevropada yurgan, millatning ichiga eng jirkanch narsalarni kirib kelishidan manfaatdor bo'lgan Yevropaning ideologiyasiga xizmat qilayotgan odamlar uchun aytilgan gapni bizni ichimizda aytilgan gaplarga hadaf qilib ko'rsatishdi. Xiyonat emasmi bu? Xiyonat emasmi? Qani kim ayta oladi xiyonat emas deb? Men shariat haqida, siyosat haqida musulmon millatining, o'zbek xalqining yurti uchun, millati uchun fidokor bo'lish haqida gapirib tursam, u xoinlar o'zlarining xiyonatiga meni gapimni kesib ishlatishyapti. Mana shulardan kutiladi. Millat ichiga, millat ichiga o'sha Yevropada tarqagan jirkanch tushunchalarni kiritishlik uchun mana shu yo'llardan foydalanishadi. Men bashoratchi folbin emasman, lekin bu siyosiy o'yinlar ichida o'ynaladigan ishlarni kitobini o'qiganman. Ko'rganmiz, bularning nomma-nom nima ishlar qilib yurganligini ko'rganmiz. Mana isboti, bir kun o'tmasdan isbot bo'ldi. Ha, Abdurrahim Shoshiy profildagi kim u? U jinsiy ham noma'lum, uni kimligini bilmaydi hech kim. Taxmin qiladi, hech kim bilmaydi kimligini. Xoinligi isbotlandi. Shar'iy nuqtai nazardan oldiga qo'yinglar o'sha balani oldiga. Shar'iy nuqtai nazardan men aytayotgan gapni kesib, mana bu odamga nisbatan aytdi deb ifoda qilishligi xiyonatmi, xiyonat emasmi? Xiyonat. Xiyonat emas degan odam chiqsin, isbotlasin.
shuni munosabatini bildirishim kerak edi. Bu rolik qisqaroq qilamiz inshaalloh. Buni darrov tarqatishimiz kerak. O'shalarning bu tarqatayotgan xiyonatini fosh qilishimiz kerak endi. Bizni kuzatib turgan mana hozir 100 dan oshiq birodarlarimiz kuzatib turishibdi. Bularning ichida o'shalarning quloqlari ham bo'ladi. Ularga ham bir ogohlantirish, ko'zingizni ochinglar. Kim tarafdasizlar? Kimga xizmat qilyapsizlar? Xoinning xiyonati isbot topdi. Abdurahim Shoshiy xoin, xavorij, jirkanch insonligi isbotini topdi. Zikr haqida ham xuddi shu xiyonatni qilgan edi u. Ya'ni odamlarning fikrini yo'naltirib, musulmon ummati millat ichida ixtiloflardan chiqarib, janjal to'polonni qilib, shundan foydalanib qolish. Agar pul olib shu ishni qilayotgan bo'lsa musulmon emas u. Xato yuzasidan, jaholat yuzasidan qilayotgan bo'lsa xiyonat qilyapti. Johillikning bir achchiq mevasi ham shu. Demak, men o'zimni gapimni qaytadan yana o'zim ifoda qilay. Men xiyonat qilsang senga Nobel beradi degan ironiy janridagi, metafora janridagi gapimni aynan musulmonlarga, millatga zarar berishlik uchun butun boshli mamlakatini sotib, xalqini sotib, millatni obro'siga tajovuz qilayotgan xoinlarga nisbatan aytgan edim. Nuri Iymon birodarimiz to'g'risida uning aytgan gapining xato joylarini o'ziga kifoya qilib bu xato deyishlik munosabat sifatida gapirganman. Lekin uning musulmon shaxs sifatida dinga nisbatan, millatga, vatanga, yurtga, xalqqa nisbatan g'ami bor, tashvishi bor inson ekanligini e'tirof qilganman. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning oldilariga bu misolni keltirdim men. Aroq ichgan mas odamni ushlab olib kelishadi, aroq harom qilingandagi. Sahobalar urib, so'kib, har xil gapni gapirishganda payg'ambar aleyhissalom bu tek qo'ylaring deganlar. Buni aroq ichganini o'zini gapirlaring. Undan haddan oshmalaring deganlar. Axir bu Alloh va Rasulini yaxshi ko'radi-ku deganlar. Biz payg'ambar alayhi salatu vasallamning manhajida yuradigan bo'lsak, xatoni o'zigagina munosabatda yo'naltirishimiz kerak. Boshqa qilayotgan ishlari, yaxshi xayrli ishlarida adolatli bo'lishimiz kerak. Shu Abdurahim Shoshiy profilidagi nojins xoinning profilida manfaatlik narsa yo'q deyarli. Bo'lsa bosh ustiga biz uni bir narsa demaymiz, lekin asosan xiyonat ustiga faoliyat yuritdi. Ha? O'zini o'zi fosh qildi, ya'ni bularda ummatning xatosini kuzatib o'tirish, imkon qadar xato qilsa, ummat xato qilsa, kimdir xato qilsa, osmonga sakrash bor, xursand bo'lish bor, ya'ni shaytoniy ideologiya bor. Shayton insonlarning xatosidan xursand bo'ladi-yu, shunga o'xshagan bularda shunaqangi ideologiya bor. Shayton ham bularning qilayotgan ishlarida ba'zi kallasi ishlamay qolsa kerak. Ya'ni meni nima keragim bor, Abdurahim Shoshiy boru desa kerak. Shaytonni ham shunaqa lol qoldiradigan bir jirkanch xoinlar. Shuning uchun munosabatni bildiray dedim. Savol-javoblarga o'tmaymiz. Inshaalloh bu tartibli suhbatlarimizni Alloh nasib qilsa tayyorgarligini qilyapmiz, uni inshaalloh davom ettiramiz. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni haq yo'lda sobit qilsin. Xoinlarning xoin ekanligini bilish ummatning yutug'i. Xoinni kim ekanligini bilmaganimizda pand yeymiz. Biz bildikmi, mana Abdurahim Shoshiy aniq xoin. Shvetsiyada yurgan, ba'zi o'sha ayol latofatiga isnod keltirib yurgan ayollar xoin odamlar. Ehtiyotimizni qilishib, ularning kimligini bilib qo'yishimiz kerak. Shunda aldanmaymiz. Ularning o'yinlariga, tuzog'iga tushib qolmaymiz. Xizmat qilib qo'ymaymiz. Eng biz uchun foydali, manfaatli jihati shundan iborat. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni hidoyatdan ayirmasin, ikki dunyo saodatiga erishadigan amallariga muvaffaq qilsin. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va akhiru da'wana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.